Assalomu alaykum qadrli oynayajon muxlislari. Yana kunlar munavvarida, munavvar kun dasturi studiyada men Shavkatbek To'xtasinboy o'g'li xizmatingizdaman. O'zining sportdagi yutuqlari bilan O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasi shanini ko'kka ko'tarayotgan, Qirg'iziston bayrog'ini esa xorijiy davlatlarda yuksaklarda xilpirashiga sababchi bo'layotgan Qirg'iziston militsiyasining serjanti, kickboxing bo'yicha jahon va Yevropa chempioni Abrorbek Hakimovning yutuqlari haqida bugun suhbatlashmoqchimiz va studiyamizga Abrorbekni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Abrorbek, militsiyaning 100 yillik munosabati bilan sizni bugun ushlamasak boshqa payt hech tutqich bermadingiz. Mana salkam 11 oydan beri chaqiraman, efirga mana bugun nasib ekan bugun keldingizda. Lekin sizni ijtimoiy tarmoqlarda o'sha Qirg'iziston bayrog'ining yuksaklarda ko'tarayotganingizni ko'rib, xursand bo'lib, hammayli bir kun fursat kelganda suhbatlasharmiz dedik. Fursat bugun ekan. Ha, nasib ekan, shu paytgacha harakat qildik, kelishga baribir biz ishimiz er bilan tig'iz nimada bo'lgan sababli ancha-muncha ba'zida vaqtimiz bo'ladi, ba'zida vaqtimiz bo'lmay qoldi. Keyin o'zimizning ziborlarimiz o'p qoldi, ziborlarga ketib qoldik. Bundan tashqari men o'zimni yosh bolalarim bor, o'zim tarbiya qilaman. Yosh undacha aytganda shkolam bor o'zimni. Ishdan chiqib yoshlarga o'zimizning orqamizdan yana Qirg'iziston bayrog'ini ko'tarsin deb yoshlarga borib, ashu o'zimizni qo'ldan kelgancha hunarimizni o'rgatib, sportda, sport tomonidan hunarim. Endi bizning hunarimiz shu ekan. Militsiyada ishlaymiz, mana hunar, sportni hunar deb oladigan bo'lsak, mana o'zimizni hunarimizni o'rgatib, shuning uchun jinday tig'iz, jinday vaqtimiz bo'lmay qoldi. Inshaalloh buni bu yog'iga biz hamisha qachon desanglar kelib vaqt ajratib kelishga harakat qilamiz. Xudo xolisa katta rahmat. Bugungisiga ham rahmat. Rostda ham ko'ryapmiz ijtimoiy tarmoqlarda kunda kunora sizning yutuqlaringiz havola etilyapti. Biz bundan tomoshabinlar nomidan sizga rahmat aytamiz. Charchamang hech qachon. Endi so'nggi bellashuv qachon bo'ldi, qayerda bo'ldi, buni tarixi bilan aytib o'tsangiz. So'nggi bellashuv biz unchalik nimada planda yo'q edi bu bellashuv. Chempionat Aziya Kambojada bo'ldi. Kamboja davlati. Kamboja davlatida bo'ldi. Biz Kamboja davlatidan oldin 15 kun oldin bizda Toshkentda Jahon Kubogi bo'ldi. Jahon Kubogida u yerda 4 ta bo'y o'tkizdim. Bo'y o'tkizib birinchi mesdan oldim. I bizda undan keyin bo'ydan keyin har bir sportmenda vastanovleniye ketadi. Aha. Ya'ni tiklanish kerak. Xuddi shunaqa. Vastanovleniye ketadi, tiklanish jarayoni ketadi. Men jindek bu safar endi nasib ekan, har xil vaziyat bo'lar ekan. Har xil vaziyat bo'lar ekan, bu safar ozgina qiynaldim. Nimaga deganda 15 kun oldin biz veskanat qilamiz. Veskanat qilgandan keyin vastanovleniye ketish kerak. Shu vastanovleniye oz fursat bo'lib qoldi bizga. Deta 10 kun emas, deta 1 haftadan. Sentyabr oyining oxirlarida Toshkentda bo'ldi va 8-13 oktyabr kunlari Kambojada bo'ldi. Men shu savol menda bor. Siz qanday bir 10 kun 12 kun oralig'ida ikkita katta musobaqada qatnashdingiz, qiynalib qolmadingizmi degan savolim bor edi o'zi. Endi bu nasib ekan, nasib ekan harakat qildik, shu bizga Qo'qqisdan kelib qoldi. Meni planim bo'yicha Kubok Mirandan keyin vastanovleniye qilish kerak edi. Keyin qisqa muddat ichida bizda Kambojada Chempionat Aziya o'tib qoldi. Chempionat Aziya zibonni Qirg'iziston bilan borish kerak, biz qatnashmasak bo'lmaydi. Dedi shunaqa keldim men Toshkentdan kelib vastanovleniye bo'lib bo'lmasdan turib Kambojaga ketdim. Kambojaga borib u yerdan men oldin o'zi eng sportsmenlar hamma odam biladi. Eng yomoni ves qaynat qilgan, ves tushirish. Endi hamma sportsmenlar shunaqa titlovni bizning sportsmenlarimizdan hamma so'rasa shu kamida 8 kilo, 9 kilo ves tushib qaynat etib keyin turnirlarga qatnashadi. Men ham xuddi shunaqa 78-79 yurardim. 71 kilo qatnashdim Toshkentda. Toshkentda qatnashib 71 kilo tushirgandan keyin endi 3-4 kundan keyin 3-4 kun ichida vastanovleniye bo'lib, undan keyin vastanovleniye jarayonlari ketadi. Shu jarayonlar bitmasdan turib Kambojaga ketib qoldim, Chempionat Aziyaga. U yerga borib qatnashdik. Endi qiyinchiligi bo'ldi, baribir qiyinchiliksiz nima bo'lmasa, g'alabaga oson bo'lmaydi. Siz aytgandek g'alaba, hech qiyinchilikdan ortidan ko'p narsa bo'ladi. Osonlik bilan
erişi qiyin. Har bir narsan tayda mashaqqatli mehnat yotadi deng. Hamma yo'q, oson bo'yicha bo'lib qolganda ko'pchilik sportsmen bo'lib ketardi. Ko'pchilik erishib olardi. Hamma narsani o'zining yarasha qiyinchiligi bo'ladi, bilasiz. Kambodja mamlakatiga bordik, ozgina qiyin bo'ldi. 3-3ta bo'y o'tkizdim. 3-ta bo'y o'tkizib, birinchisi endi boshda qiyin bo'ladi, ikkinchisi uju taktikaga tushdi, boshladik. Shuni hisobiga men jinday qiyin bo'ldi menga bu safar. Mana hozir ekranda o'sha Kambodja mamlakatida o'tkazilgan jang, menimcha. Bu unda 9.5 metrlik videoda o'sha sizni san'atingiz ko'rsatgan mahoratingiz shu yerda namoyish etilgan. To'g'rimi? Aha. Unda endi Kambodjaga borgan Qirg'iziston termasidagi birga borgan jamoa va murabbiy haqida ham so'z qilsak. Jamoalardan biz Kambodjada bu Qo'qqiston bo'lib ketganligi uchun biz ko'pchilik bora olmay qoldik. 3ta uchastnik bordik. 3ta. Undan birinchi mestani oldim. Bittamiz 2ta bola 3-chi mestani olib qoldi. Siz oltin medal qo'lga kiritdingiz. Oltin medal, sheriklarim bronza olishib qoldi. Bitta yutdi. Bizda 60 kg'da urushgan Adilet degan bolamiz bor edi. 75 kg'da litsenziyali turnirda litsenziya olib, agar 75 kg'da agar birinchi mestdan finalga chiqqanda bu Yaponiyada bo'ladigan jahon o'yinlariga bu litsenziya qo'lga kiritilardi. Biz shu nimani hisobidan chiqib birinchi bo'yda yutkizib qo'ydi. Agar finalda yo birinchi mestdan olganda Yaponiyada keyingi yil bo'ladigan jahon o'yinlariga litsenziya qo'lga kiritilardi. Bu umumiy o'sha jamoaga beriladigan litsenziyami yoki masalan siz oltin medal oldingiz, sizga berildimi shu narsa? Shu narsa yo'q, menga o'zi har bir vesga qo'yiladi. 60 kiloga qo'yilgan, 63 kiloga qo'yilgan. Keyin 75 kiloga qo'yilgan, keyin 91 plus tiyajga qo'yilgan. 3ta litsenziya. Har bir vesga qo'ymaydi. Bu jahon o'yinlarida mana qatnashib keldim men, bilasiz, 2023 yili Saudiya mamlakatida bo'lgan. El Riyad shahrida men jahon o'yinlariga qatnashdim. Uni 2020-yil xuddi shunaqa chempionat Aziyada men litsenziyani qo'lga kiritganman. Jahon jang san'ati o'yinlari musobaqasida qatnashibsiz, oltin medalni qo'lga kiritibsiz. Unda turkiyalik, birinchi turkiyalik, keyin xorvatiyalik raqib bilan jang o'tkazibsiz-da. Shu raqiblar haqida ham bir suhbatlashsak-da, bular qanday tanlanadi? Raqiblar sizga qanday tanlandi? Men endi shu narsaga keladigan bo'lsam, men hozir sizga aytib o'tdim. Bu litsenziya birinchi olinadi. Olimpiadada bizda qak mendek aytganda kickboksing olimpiadasi, jahon o'yinlari degan. Olimpiadada liboy mamlakat bo'lsa, qaysi mamlakat bo'lishini qat'iy nazar o'zini birinchi nomeri bo'ladi. Birinchi nomeri borib, u yerdan katta turnirlardan litsenziya oladi. Litsenziya olib, keyin olimpiadaga yo'llanma oladi. Misol uchun bu Qirg'izistonni terma jamoasida kim bittasi misol uchun 60 kilo, 65 kilo bo'lsa to'g'ri olimpiadaga ketolmaydi. Yo'llanma olib turib, enakani bizda mana Saidbek o'g'li Munarbek boksyorimiz bor. Shu bola litsenziya Tailandda yutdi, litsenziya olib keyin bordi. Misol uchun bizda o'zi terma jamoamizda boksyorlarimiz ko'p, ular litsenziya ololmadi. Xuddi shuni singari kickboksingda ham chempionat Aziya bo'lgan, bizda Tailandda bo'lgan. Tailandda men 71 kilo vesda urushganman. Shunda men O'zbekiston unda 4ta jang o'tkazganman. 4ta jangdan birinchi mestani olib litsenziya olganman Saudiyaga. 2022 yil litsenziya olib, 2023 yil bir o'zim borib, shunda bir o'zim borganman. Trenerim jindek og'rib shunaqa bir sabablarga ko'ra boromay qolgan. Shunda o'zim borib, men o'zbekistonlik trenerlar sekundatli qilib yordam berib, o'zim birinchi bo'yda tushib aytayotgan turkiyalik Aslan degan bola edi. Yaxshi, bu bular ham o'zlarini litsenziya olib keladi. Bu hozir jahonda 8ta, u degani восьмерка degani, 8ta odam litsenziya oladi. Misol uchun O'rta Osiyodan bitta menga litsenziya bergan. Yevropadan 2ta odamga berdim. Amerikadan 2ta, Afrikadan 2ta, Ukrainadan 2ta, o'zini enakin o'tkazayotgan asha jom nimasi Saudiya bitta, ashinda dunyodan 8ta odamlar litsenziyani o'tdi. Birinchi, ikkinchi. Mana o'sha Saudiyada o'tkazilgan musobaqaning so'ngida sizga topshirilayotgan mana o'sha
oltin sovrin. To'g'rimi? Hozir mana bu o'tgan yil 2023 yil o'tsiz mana ko'rasizmi? Biz Qirg'iziston bayrog'i eng tepada ketyapti. Bu shularni ko'rib bir yuraklaring bir boshqacha bo'lib ketadi odamlar. Bu narsaga yetishish oson bo'lmaydi, oson bo'lmaydi. Buni orqasida qanchalagan mehnat turibdi. Bu osonlikdan ham kelmaydi. Endi mana o'shanda siz turkiyalik, turtsiyalik, undan keyin xorvatiyalik raqib bilan chiqdingiz, oxirida finalda fransiyalik Aleksandr Jo Jeferi degan raqib bilan chiqib 2-1 hisobida uni mag'lub etdingizda. Bitta borganda 3ta jangga qatnashganda oxir finalga yetganda kuch qolmaydimi? Shu narsalar bo'ladi. Boshda ayas shu Xudoyimdan so'raymiz. Bez travma, bez nimalar, ochiqcha nimalarsiz o'tishib olishimiz nima qilamiz? Men 2019 Bo'shnaga borganimda 2ta bo'y yutganman. 2-chi bo'yda oyog'im shunday Ispaniya bilan men chiqqanda oyog'im chiqib qolgan, to есть VH0 bo'lib qolgan. Chiqib qolib, shu ishib ketib, men 3-chi nimada bo'yda men bo'yda davom ettira olmay qolganman. Chiqib chiqqanman, nu oxirgacha urishganman, nu ishlamay qolganman. Shu narsalarni agar sportsmenda yaxshi podgotovkasi bo'lsa, shu uchun trenerlar, trener so'zsiz kerak. Nimagaki, siz yutayotganda polni nimani qo'ymaydi taktikani. Sen yutyapsan, urishing kerak. Yo'q, sen ochkoda oldida boryapsanmi? O'sha oxirgi raund. Oxirgi raundda sen oldida boryapsan, 3-0 yutyapsan, shunda aytadi, qoch, to'lka ochko. Senga travma urushli kerak emas. O'zingni ehtiyot qila. Ehtiyot qil. O'zingni ehtiyot. Chekala-chekala yuraver. Sen baribir oldidasan. Oldidasan. Shu narsa nimagaki, uje bu bo'ydan keyin ettasi kuni yana bo'y turibdi-da, bizni kutib turibdi. Final kuni biz bor nimamizni beramiz. Shtobi uje travma bo'ladimi yoki jarohat bo'ladimi, uje final bo'ldi. Undan keyin bo'y yo'q. Oxirgi natija. Osha oxirgida shu haliga oxirgi to'plab turish kerak. Oxirgi qonni berish kerak dedi. Shuni singari oxirgi kuchda oxirda последний капли. Oxirgi nimagacha borib kuchda beramiz. Shu keyin natija bo'lib, undan keyin travmalar bo'ladi. 2019-yil kickboxing bo'yicha jahon chempionatida bronza medalni qo'lga kiritdi. O'sha shu turnirda. Shunda ham agar oyog'ingiz chiqib qolmaganda oltin bo'lishi mumkin edi. Mumkin edi. Mumkin edi. Mumkin edi. Endi baribir sababini qildik, hamma yo'q Allohdan. Sababini qildik. Endi hammamizni peshonamizga yozib qo'ygan, borib shunaqa bo'lish kerak ekan, shunaqa bo'pti. Endi bu nimamiz, ilojimiz yo'q. Siz aytayapsizmi, 71 kilogramlik vaznda kurashdim deyapsiz-da. 8 kilo, 9 kilo yuk tashash kerak edi, vazn tashash kerak edi. Ha siz 75 ta chiqsangiz bo'lmasmidi? 3 kilo tashab. 75 ga 22 yilda men 71 da litsenziya olganman. 71 da litsenziya olib, 2023 men ves olamiz, ozgina vaqt nima bo'ladi? Fizik olamiz. Shu fizik olganda qo'shib ves ham nabrat bo'ladi. Shunda litsenziya 71 kiloda. U Saudiya nimasida mamlakatda litsenziya bo'lganda 71 kilogramda litsenziya bergan. Keyin 86 da bergan litsenziya. Keyin 60 kiloda 3ta veskelar litsenziya beradi. Saudiyada bo'ladi. Qolganlarda litsenziya yo'q. Shuning uchun men vesimni ko'tara olmay qolganman. Ha, tushunarli. Hozir mana yerda mana Qozog'istonlik raqibimiz bilan necha yil ekanligi hozir yodimda yo'q. O'shandan video uzatilyapti-da. Ha? Qozog'istonlik raqibmi? Ha, Qozog'istonlik raqib. Bunda sal formada emas edik. Nimaga deganda bizda 2020 yil pandemiya bo'lib qoldi. Treningovkalar to'xtab qoldi. Hammasi sizdan chiqib ketdi. Ha, ko'pchilik chiqib ketdi. O'zimiz zalga tusha olmay, mana kerak bo'lsa uyimizdan ham chiqa olmay qoldik. Ashy paytlari qattiq bo'ldi. Shuni hisobiga biz ozgina uyimda, nu manaqa birla parada ishlash oz bo'lib qoldi. Boshqa bu sizga aytsam, g'alaba bilan mag'lubiyat doimo yonma-yon yuradi. Yonma-yon yuradi. Ba'zan g'alaba bo'ladi, ba'zan mag'lubiyat bo'ladi. Yaxshi tanlansa-da, Xudoyim agar bermasa, bermaydigan bo'lsa, mag'lubiyat doim bo'lib qoladi. Mana o'zbekistonlik akalarimiz bor, qozog'istonlik akalarimiz shu zo'r kuchli bayislar bor. Mashbola chempion bo'lib qolgan, mashbola favorit degan joyda, favorit mashbola yutadi degan joyda yo 3-chi mesta yo 2-chi mesta bo'lib qoldi. Hech doim chempion. Hali misol shunaqa zo'r bayislarimiz bor. Действительно kuchli.
Lekin Xudoga shukr ki siz sizni omadingiz kulib boqayotgan davrdasiz hozir. Doim omadingiz kulib olsin, kulaversin. Chunki aytaylik, o'sha men bilgan 2018-yildan boshlab 2024 6 yil ichida mag'lubiyatingiz yo'q. Mana bitta 2019-yil oyog'imdan ozgina lat yeb qolganligim uchun chiqib qolganligi uchun bronza deyapsiz, bo'lmasa hammasi oltin bo'lib keldi. Shu bo'lgan, keyin islom o'yinlari bo'lgan. Islom o'yinlarida endi aytayapman-u, bu biz shu sportda ichida yuramiz ekan, ba'zan travma bo'ladi, hamma yoqqa biz o'zimiz bo'ynimizga olganmiz. Tayyor turishimiz kerak. Ba'zan qo'l sinishi bo'ladi, ba'zan qosh yorilishi bo'ladi, ba'zan har xil vaziyat bo'lsa, shunga tayyor bo'lgan odamki sportsmen bo'la oladi. Ko'pchilik ozgina cho'chiydi, mana qisinib qoladi. Yo'q, biz shuni ichidamiz. Shunga biz tayyor turishimiz kerak. 2021 Islom o'yinlarida yaxshi bayislarni yutdim. Turkmeniston kuchli bayisdi. Bordim, 3-0 hisobiga yutdim. Qozog'istonlik chempion Aziya edi, uni yutdim. Qozog'iston Turkmeniston bilan yutib, keyin shu jahon o'yinlarida siz aytayotgan turkiyalik bola bor. Shunda 3-uchinchi Islom o'yinlarida bu 2021-yil bo'layotgan narsa. Chiqdim, ikkita bo'y o'tkazib, Islom o'yinlari 3-uchinchi bo'y shu bola bilan to'g'ri kelib qoldim. To'g'ri kelib qolib, bo'lmasam u bolani urvini Turkmeniston, Qozog'iston urvindan pastroq. Natijasidan pastroq. Shu bolaga chiqdimda birinchi raund ishlamadim, siz aytmoqchi, oyog'im yana travma bo'lib ishib ketib, shunda meni chiqib qolib, tepib Dubayda o'zim trenerlarim to'xtatib qo'ygan, bu yo'q, bo'ldi, abror kerak emas. Shu meni bolnitsaga olib borgan, bolnitsaga olib borsa oyog'im trashdan ketib qolgan. Shunaqa qiyinchiliklar bo'ladi. Shunda 3-chi mes topib qoldim Islom o'yinlarida. O'shanday oyoqqa agar dars ketsa, suyak dars ketsa, qancha vaqt ichida yana o'z joyiga tushadi? Qancha vaqt talab qiladi? Vastanovleniya bu har xil jarohatni qanchalik bo'lishiga nimasi bor. Agar siz aytmoqchiga sinib ketib, ili katta treshina bo'lib qolsa, 6 oy yoki 1 yilgacha. Agar jinni treshina bo'lib, jinni ishi shunaqa bo'lsa, 3 oy. O'sha siz 2021-yil necha oy tanaffus qilishga majbur? Tanaffus 2021-yili biz Islom o'yinlarida avgustda ili sentyabr oyimi, keyin shunaqa edi bir kuz oylar. 2 oy vastanovleniya qilganman, 2 oydan keyin 1 oy to'liq tuzalgan 2 oyda, yana 1 oy mashg'ulotlar davom ettirib, yana 2021 da oxirida Turtsiyagami yoki 2020 bo'lib borish kerak edi. Turtsiyaga, lekin nimaga Remenga borib urushib kelganman. Jarohat olgandan keyingi birinchi jang biroz anaqa bo'lmaydi, hadiksiramaysizmi? Yana hul haligi jarohat olgan yerga zarba kelib qolishidan. Bilmayman, Allohga shukr. Shu narsa Tailandda ham jarohat bilan chiqqanman. Ko'p joyda men peshanamga bilmayman, shu jarohat bo'lsa men shu o'zimni ochilib ayasammi yo hali potiramaymanmi, shuni singari ko'p jarohat bilan ishlaganman. Tailandda ham borishdan oldin 15 kun oldin trenirovka mashg'ulotlar paytida jarohat olganman. Shuni ayab-ayab o'zim trenerlarim bilardi, o'ng oyog'ingni ozroq ishlat, abror agar bo'lsa yavni tep, bo'lmasam teppa derdi. Shu ko'proq chap oyog'imni ishlatib shu xudoyim shunaqa nima bergan, shuni hisobiga bir harakat qildik, ko'p jarohat bilan chiqdik, shu bilan tugab g'alabaga erishdimda. Ko'p jarohat bilan hech qachon jarohat olmasligingizni biz xudodan tilaymiz. Doim ana o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib yuragimizni qo'limizga olib o'tiramizda, biz sportchilarimiz doim yutsa ekan deb. Mana yaqinda olimpiada o'yinlarida duoda bo'ldik-da. Endi bu sport Qirg'izistonni bayrog'ini yuksakka ko'tarib Qirg'izistonni dunyoga tanitadigan bitta sababchi narsa bu sportda. Eng birinchi sport. Ikkinchisi keyin san'at bilan sport deymiz-ku. Do'stlik elchisi ham. Siz ringda urushganingiz bilan jang qilganingiz bilan, lekin bu do'stlikni alomati. Do'stlikda yo'q, albatta. Masalan, xorvatiyalik raqibni, mana turkiyalik raqibni atlari esingizda qolgan. Do'stingiz bo'lib qoldi-da bular, to'g'rimi? Shuni nimasida aytsam, qaysidir nimada Fransiyaga. Fransiya bilan shunaqa finalda, Xorvatiya bilan men pol finalda Saudiyada o'tgan nimada jahon o'yinlarida Xorvatiyani nokaut qilganini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Nokaut qilgandan keyin
Onu tanımardık ungacha bir-birimizni. Nakaunt qildim. Undan keyin 2022-yil. Portugaliyada 2023 ekan Portugaliyada jahon chempionati bo'ldi. Jahon chempionatida shu Xorvat men nakaunt qilgan bola finalga chiqdi. Men shu nimada ozgina qandaydir sabablarga ko'ra qatnashmay qoldim. Borib Vestdan o'tdim ham yo'q joyda. Shu bilmayman, shu trenerlar boshda zaifga berishmay qo'yganmi, shu qanday sabablarga nasib qo'shilmagan. Shunda Xorvatiya, shu men nakaunt qilgan bola sayt ekan, finalga chiqdi. Finaldan keyin 2-chi mestdan olib qoldi, 2-1 hisobiga yutqazib qo'ydi. Keyin men shu bolaga men balet qildim. Baba, senga men balet qilaman. Muxlislik qilaman. Shu manaqa ishlar, manaqa. U endi o'rischa bilamiz, u ham o'rischa tushunarkan, o'rischa gaplashib. Undan keyin tushgandan keyin meni quchoqlab, rahmat aytib, ikkalamiz choy ichib, meni chaqirib, birga ovqatlanib, birga ash Portugaliyani aylanib, birga shu do'st qatori bo'ldi. Keyin nimalarni men ijtimoiy tarmoqlarim, Instagramlarim olib, shu ke men mehmon qilaman, menga hech bo'lmasa bir 5-10 kun dam olib ketasan, men o'zim Xorvatiyani aylantiraman, hamma rasxodlaringni men qilaman, kerak bo'lsa biletlaringga javob beraman, kelib ozgina menga men bilan birga nima qilib ket, shu darajada bo'lib qolganmizda. Juda yaqin bo'lib ketdi. Do'stlikda bu narsa do'stlikda. Endi mana shu sportni orqasidan nechta mamlakatga bor keldingiz? Sportda orqasidanmi? Sport orqasidan endi hisoblab bersam bir 15 tacha davlatga bordik. Xorijiy davlatlar. Xorijiy davlatlarga bordik. Italiya, Germaniya, Portugaliya, Gertsagovina, bu yerdan Turkiya, Yevropaga 5-6 marta chiqdik. Rossiya ko'p men 2016-2015 dan beri boraman. Yo'q, 9 yil bo'lib qoldi. Pashta 1 yilda 2 marta borgan joylarim ham bo'lgan. Mana 2023 Saudiyaga bordim. Saudiyadan keyinlar sirozi nimaga Portugaliyaga bordik. Undan chiqiblar kelib yana Turkiyaga bordik. Shunaqa bir yilda ba'zan 3 martalar bo'lib qoldi, ba'zan 2 martalar, mana yil 2 marta bo'ldi. Mana menda o'sha ma'lumotlar bor, qarang. Toshkentda o'tkazilgan, sentabrda o'tkazilgan musobaqada 53 ta davlatdan 1200 nafar sportchi qatnashdi. Uchida siz mana oltin medal qo'lga kiritdingiz. Mana kattalarda olsam 2024 oktyabrda 10-12 kundan keyin o'tkazilgan nimaga ham 26 ta davlatdan Kambojada o'tkazilgan 26 ta davlatdan ishtirokchi keldi. Kami 1500 ta odam kelganda, to'g'rimi? Kamida 1500 ta bola. Shuni hisobiga bizda meni favorit deb oldin ham 2022-yili chempion Aziya bo'lganman Tailandda. Meni favorit deb 2-chi guruhga qo'ydi. 1-chi guruhda meni ko'p nimalarim urushib chiqdi. Masalan, chunki mana Qozog'da finalda Qozog'istonni mamlakati bilan ishlagan bo'lsam, u bola 4-ta nimaga 4-tasi bilan ishlab mening 4-chisi bo'ldi. Men 3-ta ishladim. Shunaqa nimalar bor. 1-chi guruh, 2-chi guruh qo'yiladigan nimalar bor. Shu qura tashlashda o'zi bilinadi. Endi o'sha siz bilan birga borgan, sizni qo'llab-quvvatlab turgan murabbiy va o'shdagi hozirgi murabbiylaringiz, ustozlar haqida aytsangiz. Bizda o'shda mana birinchi bizni trenerimiz yoshlikdan o'rgatgan Yodigor kam bor, Qashqar qishlog'idan Yodigor Ergashev degan. Bizni shkolamizni qo'yib, bizni shu sportda bunday aytganda o'rgatgan. Boshda kelganimizda bir to'g'ri urushni bilmardik, qo'limizdan ushlab o'rgatib, shunaqa keyin biz harakat qilib Yodigor akam endi начальный школа. Ko'p yangi mana boshlang'ichlarda o'rgatadi. Biz keyin o'zimiz sal o'sib harakat qilgandan keyin abror yana ham o'sishing kerak. Shunga o'zing bir harakat qil, men yordam beraman. Nimalar yo'q, endi men начальный школаman deb o'zi tushuntirib, keyin biz zborniklarga borib, respublikalarda qatnashib zborniklarga kirgandan keyin mana Aleksandr Voynov bizni как zbornikda treneri. Bizga shu odam professional trener. Bizga yo'llab o'zini qo'ldan kelgancha shu professionallikda manaqa bo'ladi, sizlarga начальный школа, sizlar уже professionalga o'tyapsizlar deb o'rgatib, deb undan keyin mana O'shga kelgandan keyin mana o'zimizni O'shdan, O'sh klubimizdan O'sh Asia degan Munar aka. Saidbek o'g'li Munar. Olimpiadadan 2-chi mestdan olgan odam shu tomondan
şu sport klubdan çıkan. Bunlardan biz 3 yıl, 4 yıl başı kirgendik 2018, 2017'de eğer o şarjı yekegen bulsam. Şu 2017'den beri bunlarla bitti camadamız, bitti klubdamız. Böyle trinof yakalamız, böyle o bokstan, bizki kiboşundan böyle yuramız, uyan o şarjıya bulup çıkardım, bizden o şarjıya bulup çıkardım. O aldın o şarjıya kiboşun, kiboşun bugün. 2015-2014'den şu nimadan boksga o'tib ketgan. O paytda biz ham kiboshdan, endi biz kiboshni dalsha rezultat qilganimiz sababli kiboshni qolib qoldik. Atak begana sag'ay, oldin o'zi ham kiboshchi bo'lgan, o'zi ham bosh bilan keyin boksga o'tib, uni ham o sistemani ham kiboshning sistema, boks sistemasi ham bo'ladi. Munarga kelgandan munarga lap ishlatib, qo'lda boks sirlarini o'rgatadi. Bizga kelganda abror oyoq qo'sh, ma'da oyoq qo'shmayapsan, ma'da qop ketib qolyapsan. U kiboksing sirlarini o'rgatadi bizga. Shundan bir bitta jamoada chiqib yurganmiz. Mana natijalarni ko'ryapmiz. Sportchi xorijda yurib, ringda g'alabani qo'lga kiritdi. Qirg'iziston bayrog'i ko'kka ko'tarilganda o'zi bir g'ururlanib, bir xursand bo'lib ketgani bir palla bo'lsa, qaytib kelganda o'shga kelganda ularni kutib oladigan daraja ikkinchi bir xursand bo'ladigan xayriyat sport tanlaganim yaxshi bo'lgan ekan deb xursand bo'lib ketadi. Bizda shu kutib olish masalasi boshqa sportchilarda ja yaxshi emas. U yerda ham aytish kerak. Lekin siznikini ko'ryapmiz. Mana imkon bo'lsa rejissyorlarimizdan so'ranamiz. Sizni kutib olishda o'sha shahar ichki ishlar boshqarmasi hamkasblaringiz, o'zingizni qarindosh urug'laringiz juda bir ko'tarinki ruhda kutib oladi-da. Siz bu tomondan ham omadlisiz demoqchiman. Qarang mana. Doim shu yaxshi ko'tarinki ruhda to'sib olishadi qirg'izcha aytganda. To'g'rimi? Ha, men shuni men juda katta rahmat aytaman o'zimizni ichki ishlar boshqarmasiga, OPSM-ga men shu 2020'dan beri ishlayotgan bo'lsam, shu bizni yetakchilik doim bizga poddershka qilib kelgan. Doim bizga vaqtimizga ish 8 soat, 9 soat, 10 soat cho'zilib ketsa, yo'q, abror sen trenovkangga bor, sen zalingni qil deb o'zimizni komandirlar, mana o'zimizni qanot aka Abdurayimov, Abdug'aniyev qanot aka, Davron nima? Davron aka ko'p harakat bizga yordam berib, Bahrom aka, Davron aka, Bahrom aka bizga yordam berib, bizga ko'proq vaqt ajratib beradi. Mana sport komitetiga men o'zimni roziligimni bildiraman. Kortejlar bilan maxsus mashinalarda olib ketyapti. Endi bu baxt bu. Bu hammaning qo'lidan bunaqa kutib olish hammaga nasib qilmaydi-da. Menimcha nima shekillik? O shahar avtoinspeksiyasi shekilliga. Avtoinspeksiya. Gayida mana qarang. Gayida. Men shu o'ta xursand bo'ldim. Xursand bo'ldim. Bunchalik men kutmadim. Men yuqorida aytdim-ku, o'sha shahar ichki ishlar boshqarmasini, o'sha shahar endi eski nom bilan aytganda davlat avtoinspeksiyasini shanini ko'taryapsiz-da. To'g'rimi? U yoqqa borganda Qirg'iziston bayrog'ini ko'taryapsiz. Maqaling. Shu bir xursand bo'lib ketaman-da men ham mana menimcha onalaringiz, qarindoshlar shekilli-ga. Qarindoshlarim. Necha yoshingizdan boshlab sportga kirib keldingiz? Hozir 27 yoshda bo'lsangiz kerak. 27 yoshdaman. 27 yosh. Men 6-7 yoshimdan kirib kelganman sportga. Biz oldin o'zimizning qishlog'imizda taekwondodan trenerlarimiz kelgan, Dilshod aka, Sherzod aka degan trenerlarimiz bo'lardi. Mana o'zimiz Farho aka hozir sport komitetida ishlayapti. Kelib bizga o'rgatgan, taekwondodan boshlaganmiz. Taekwondodan yaxshi natijalarga erishganmiz. 2007, 2008, 2005 kirib kelganmiz. Mezonotli turnirlarga chiqqanmiz. O'zbekiston, Qozog'iston shunaqa bo'lib, ozgina bir sabablarga ko'ra biz o'zimizni trenerimiz Rossiyaga ketib qolganda bari ishlash kerak, boshqa qilish kerak. Tirikchilik, tirikchilik, hammada tirikchilik bor. Endi biz nasibimiz bu yoqqa qo'shilib qoldi. Rossiyaga ketib qoldi. Qaytib 2010'dan keyin biz ozgina zalimiz to'xtab qoldi. Keyin men aytgan yo'q akamga borib yurdim, kiboshimga. Borib yurib men bari sportmen, sport tashlamashim kerak. Harakat qilib 2000
Onun çıkıp, yani mecburiyetle turnilerde çıktık. Jalalobodda özümüzü şuna match restoranlarga borib yurib. Yani 2013 şu tekvandodan bu yerda Farho akalar, İbrohim akalar chaqirib, Abrorbek Toshkentda chempionat Osiyo bor ekan, siz tayyorsiz. Dedi birinchi katta musobaqaga chiqishim şu 2013 bo'lgan. 2013 Toshkentga chempionat Osiyo bo'ldi. Undan keyin şu ikkinchi marta Kubok Mira Anapada bo'lgan. Anapada şu 2014. Mana, Toshkent emas, ha? Yo'q, bu Kambojada ekan. Kambojami? 2014. Undan keyin Anapada bo'ldi. Keyin chempionat Yevropa bo'ldi. Shundan shu bilan katta ringda katta nimalarga chiqishni boshlagan. 2013da boshlagan. Xorijiy davlatlarda katta musobaqalarga qatnashib boshlasiz. Endi mana hozir Qirg'iz militsiyasining 100 yillik arafasi shu kunlarda Qirg'izistonda katta bir katta idora bu militsiya. Bu militsiyanın 100 yillik arafasi siz bilan suhbatlashish nasib qilyapti. Mana biz 32 dakika, 33 dakika mobaynida siz bilan sportdagi yutuqlar haqida to'xtaldik-da. Endi militsiyaga kelib qolish tarixi. Militsiyaga kelib qolish tarixi men oldindan militsiya bo'lishni orzu qilardim. O'zim tog'am militsiya bo'lib, hozirgacha ishlardi. Mana uchastkovoy bo'lib ishlardi. O'sha rayon tomonlarda. İsim şarifler. Rahmatullah. Rahmatullah ki Zakirov Rahmatullah. Şu tog'amga havas qilganmiz. İlhom aka bor edi. İlhom aka o'zimiz uvdida ishlardi shaharda. Shaharda ishlab shu militsiya bo'laman deb oldindan o'zim orzuim bor edi. Akademiyaga, militsiyaga akademiyaga topshirganman. Obshchenskiyaga. Qandaydir bir nimalarga bo'lib nasib qilmay qoldi. Akademiyaga topshirib o'qish nasib qilmay qoldi. Keldim, kelib men armiyaga borib keldim. Sulhga xizmatga borib keldim. Xizmatda 1 yil xizmatda bo'ldim. Alabuqada, Pagranda, chegarada bo'ldim. Chegarada kelib qaytadan harakat qilib yordam organga. PPS'ga harakat qilib, mana shu o'zimizda PPS oldim, PPS bor edi. PPS'ga harakat qilib yordam. PPS'da jinday nimasiga baylanishdi, konkurs bo'ldi, men shunaqa o'tolmay qoldim. O'tolmay qolib, keyin ana 2020, shu paytda 2020 ni fevral, mart oylarida shu OPSM'ga, yaylarga konkurs bo'layotgan ekan. Konkurs bo'layotgan ekan, dokumentlarimni topshirdim. Keyin nima ekzamenlari bo'ldi. Ekzamenlari oldin endi topshirgan men militsiyani uje qanaqa vaproz keladi, qanaqa savollar keladi, shu bilardim. Oldindan tayyorgarlik ko'rib, oldindan o'tganman, batam shunda men PPSga konkursga topshirganman, shu savollar kelgan. Akademiyaga, militsiyaga akademiyaga Bishkekka topshirganman, shu savollar kelgan. 3-chi marta ham xuddi shu savollar keldi. Topshirdim, nimasidan o'tdim, keyin fizosi. Fizo eng qiyini ko'pchilik qilgani bizda fizo bo'ldi. Fizodan pashti, masalan 200 ta odam shu OPSM'ga kirish kerak bo'lgan 200 ta odamning o'rniga ko'pchilik deta 600 ta 700 tacha odam ko'pchilik rayonlardan hammasi OPSM'ga harakat qilgan shu bo'lgan. Hammasi mana shu fizodan yig'ilishgan. Talabgorlar ko'p, lekin fizoga kelganda saralanib qoladi. Saralanib qoladi. Yugurish bor u yerda, troshka 3 kilometr yugurish bor, 100 metrga, 100 metrga turni tortinish bor. Shunday o'zining normativlari bor. Endi biz sportda yurganimiz uchun bu normativlarni 5 ga emas, 6 ga topshirib qo'yganmiz. Keyin shunaqa manaqa keyin komissiyalar o'tirgan, hammani bir chekadan kirgizib, nimaga militsiya bo'laman deyapsan, shu savollar bergan. Shunda aytganman, shu o'zimizni militsiya men shunaqa sportmenman, chempionman, master sportman. Men kirsam men o'zimizni ministerga foydam tegadi, inshaalloh harakat qilaman. Ne to'lka militsiyada yurib men bayroqni, Qirg'iziston bayroqni ko'taraman, men qilma militsiyani obro'sini ko'taraman deb shularga ham aytganman. Shu paytda ham unda senga o'zimizni iyilik xolayus deb menga o'zim tilaklarni bildirib, em to'xtab qol va militsiyada yurib, sportni tashla va seni uzoqqa olganimiz sababi sen bizni jilagingiz ko'tarishing kerak deb shuntib nimalar bergan. Shu xudoga shukr, shundan beri o'zimizni
Birga va'dani bajarib kelyapsiz, ularni ishonchini oqlab kelyapsiz. Bu 2020 yil bo'lgan voqea. 2020 yil o'sha 4 yildan beri militsiyada ishlayapsiz. Militsiyaga kirish uchun tog'alaringizni havas qildingiz, aytgan hali Ilhom aka deganlarni havas qildingiz. Undan keyin hatto armiyaga ham borib keldingiz, so'z o'sha armiyaga va xizmatga borib keldim, ala buqada chegara xizmatida xizmat qildim deganingiz menga bir boshqacha eshitildi. Chunki hozirgi yoshlar orasida armiyaga borishmas, bormaslikni ko'proq xohlagan bolalar ko'pda. Shularga aytadigan narsam, bu bizi majburiyatimiz. Vatan oldidagi burchimiz. Burchimiz, majburiyatimiz, burchimiz. Biz borishimiz kerak armiyaga. Chinig'i erkak kishi armiyaga borib, qiyinchilikni ko'rish kerak. Qiz bu vatanga bo'lgan sevgisi oshadi armiyaga borsa. Onani qadriga yetadi. Oshna og'aynilar qadriga yetadi. Ko'p narsani qadriga yetadi. Alternativ olaman. Boshqa qilib olaman, oq qilaman. Yo'q, bu narsa obязательно men hozir yoshlarga aytadigan narsam so'zsiz armiyaga borish kerak. Armiyaga chinig'i yigit bo'lib keladi. Har xil misol uchun ko'chada yurish, ular uje biznikilar nimaga uje alaga yengil hayotga ko'pchiligini o'rganib qolyapmiz. Hozirgi yoshlar yengil hayot. Shu narsa. Alternativ ham davlat tomonidan chiqargan xizmat, lekin ko'proq alternativ emas, rosakam haqiqiy safda turib xizmat qilish baribir boshqa. Bu shunga borish kerak. Shunga borish kerak deyman. Ko'pchilik imkon bo'lmay qolganda, ota-onasini yolg'iz o'g'li bo'lsa, ota-onasi hali boqmasa, qaramasa bo'lmaydigan vaziyatlardagi yigitlarlar mayli bormasin, qolganlari. Qolganlari agar qo'lidan kelsa borib biz ertaga har xil xudo saqlasin suluvchi batkenlarda samitalar bo'ldi. Qurol ko'tarishda erkak kishi bilish kerak. Qurol ushlashni bilish kerak. Vatanni himoya qilish kerak. Ertaga xud mana ko'rdingiz batkenda samitalar bo'ldi. Bordik, ashillarda turdik, arujani ko'tardik, boshqa qildik. Shu erkak kishi degan narsa shu narsani bilish kerak deb o'ylayman. Vatan xizmatga borish kerak. Xizmatdan keyin mana o'zimizni ishga kirishsin. Mana o'zimiz mana agar shunchalik qizaygan yordam beramiz. Yo'l ko'rsatamiz. Erkak kishi shunaqa vatanda o'zini yo'l ko'rsatish kerak. Armiyaga borib kelgan yigit kishiga davlatning ko'p ishxonalari, ayniqsa huquq tartibot idoralari uchun eshik ochiladi. Ochiq. Armiyaga bormagan bolaga u eshiklar yopiladi. Armiyaga bormagan, ha, o'zimizda shu hunarmatda agar armiyaga borib kelsa ko'p ishga ochiladi, aytmoqchi, yo'limiz ochiladi. Shuning hisobiga men armiyaga borib ko'p joyga ochilgan. Ko'p joyga mana hozir mana Allohga shukr ko'p joy men taklif qilyapti. Bizga ishga o't, biz oilaga shunaqa beramiz, shunaqa qilib beramiz, manaqa talablar oshyapti. Lekin 2020 yil ishga kirayotganda haligi komissiyalarga va'da berib qo'ygansiz. To'g'rimi? Men sizlarni obro'yingizni orttiraman degan. Mayli, daraxt bir yerda ko'karadi degan gap bor. Endi bugungi kundagi yumushingiz nimadan iborat militsiyadagi? Bugungi kundagi ishimiz asosiy biz qo'mdi qovsizlik deb jamoat xavfsizligi nimasini biz xavfsizlikni ta'minlaymiz. Shun bilan birgalikda yo'l qiymilini qovsizligini. Harakat xavfsizligini. Harakat xavfsizligini biz ta'minlaymiz. Ko'ryapsiz, hozir shaharlarimiz probka, svetoforlarimiz o'chib qoladi. Ili boshqa narsalarimiz ko'p. Shular bo'yicha biz tegishli jarimalarni yozib, biz agar svetoforlar o'chib qolsa, kelib, ligrovka qilib, probkalar bo'lsa, jonga solib harakat qilamiz. Juda yaxshi. Endi militsiyaning ishi oson emasda. Militsiyaning ishi kechasini kechasi, kunduzini kunduz, qor, yomg'ir, u farqi yo'q. Kechasi ham trivoga deganda o'ningizdan turib borishingiz kerak. Bu ishlar sizni ozgina qiynab qo'ymayaptimi? Uydagilar qarshi emasmi ota-ona? Ota-onam bu ishga qarshi emas. Ota-onam menga naborot so'yinadi. Nimagaki eldi xizmatinamiz. Otam ham oldidan o'zi ham eldi xizmatda yurgan. Mana biz armiyaga bekarga jo'natmadi. Biz armiyadan uje ko'ndik shu narsaga. Armiyada ham trevoga bo'lardi. Kerak bo'lsa 3 yil trevoga bo'lardi. Mana biz Alabuqada yurgan paytimizda mana O'zbekistondan ozgina konflikt bo'lib, O'zbekistonga shu paytlarda biz 3 kunlab granitsada shu
nimada yotgan kunlarimiz bo'lgan okopda. Temir to'rda atrofida. Ha. Bilasizmi, 2016 shu O'zbekiston bilan hozirgi konflikt bo'lib, o'rtada bir anaqa chiqdi, mojaro chiqqanda shunda trevoga qilib ko'tarib, biz 3 kunlab okopda yotgan kunlarimiz bo'lgan. Sovuqda titrab, shu qiyinchiliklar, atepani hamma qiyinchilikni ortidan bir yaxshilik bo'ladi. Shunaqa paytlarda Xudoim mana Xudoga shukr, mana trevoga bo'ladi, boshqa bo'ladi. Biz şu narsaya köndük. Milletlerde disiplina narsa var. Disiplina, eğer adam zat disiplina bilen yürüyedigen olsa, özünün hayatı gelmesin. Tartıp intizam bilen yürüyedigen olsa, özünün hayatı gelmesin. Yaxşı bo'ladi. Bu spor bilen milletlerini ben tığız baylanıştıraman. Nimaga ki? Bir bilen bağlı. Bağlı. Milletlerde hem tartıp var. Tartıp, siz aytgan disiplina var. Sportda hem, hatta şu narsa bo'lmasa, rezultat bo'lmaydi. O narsa natija ko'rsata olmaysiz-da. Natija bo'lmaydi. Disiplina. Endi militsiya bilan sport bir-biriga militsiyaning ishi ko'payib ketganda sport tashab qo'yishga to'g'ri kelmayaptimi yoki sport kuchayib ketdi, militsiya tashab qolmayaptimi? Yo'q, hozir o narsa mana men ishga kirganimdan beri shunaqa bo'ladi. Misol uchun 10:30 11 da ishga chiqamiz. 10:30 11 chiqamiz. I bizda 8 soat bo'ladi. 7 yoki 8 da biz bolalar xizmatini boshqa smen keladi, almashtiradi. Shuni nimasiga menga mumkinchilik ko'p berishadi. Imkoniyatlar berishganda. Misol uchun 300 ta odam bo'lsa, bitta men sportsmenligim uchun 6 da yoki 5:30 6 da men ishdan qo'yish o'radi. Qo'yish o'rib men zalga boraman. Zalga borib, ertasi kuni o'zim trenirovka qilaman. Uni misol uchun bir kun bolalarni, yosh bolalarni trenirovka qildirsam, ertasi kuni o'zim trenirovka qilaman. Shu nimalardan meni nashanliklarim, mana Nurbek Aspechovich, rahmat aytaman. 5-6 soat yanaman javob har doim javob berishadi. Masalan 8 soat ish bo'layotgan bo'lsa 6 soat bo'ladi. Sluchi trevogalar bo'lib qolsa endi doim bo'lmaydi trevogasi. Unda har qanday ishda tashab kelish kerak. Har qanday ishda tashab kelasiz unda. Biz ham siz rahbariyatingizga minnatdorchilik bildiramiz. O'sha sizga imkoniyatlar yaratib berayotganligi uchun. Chunki siz bilan biz faxrlanyapmiz-da sportdagi yutuqlaringizni ko'rib. To'g'rimi? Qirg'iziston faxrlanyapti. Aytib o'tdim 100 yilligi, militsiyaning 100 yilligi ushbu munosabat bilan qandaydir bir xush xabarlar yo'qmi? Nima deydi? Harbiy pagonlar o'zgarish degandek. Ha, pagonlarimiz inshaalloh o'zgarishga endi men nima bor? Hali nima qilmadik? Ну, senga surpriz qilib qo'ydik deyshtdi. General bo'lishni orzu qilmagan, soldat emas. Serjant, serjantmi? Serjant yoki aslida aytmoq soldat, soldatdan general bo'lish. Shu pagonimiz inshaalloh harakat qilyapmiz. Bir nasib bo'lib qolsa ofitserskaga o'tib qolamiz yaqin orada. Militsiyadagi hamkasblar yelka-yelka xizmat qilayotgan, siz bilan og'irlingizni, yengilingizni billa siz bilan totayotgan hamkasblar haqida. Hamkasblar. Ular aytib qo'ymasak bo'lmaydi-da. Bugun bayramda. Ha, bayram. Shularga men o'zimni ko'p minnatdorchiligimni bildiraman. Nimagaki yelka-yelka ba'zida naparnik bo'lib chiqamiz. Naparnik bo'lib chiqqanda har xil vaziyatlar bo'lib qoladi. Mana hozir ham ishdagi odamimiz, ishdan keldik. Naparnigim meni yo'ligimni bildirmasdan shu yerda 2 kishi xizmat qiladigan joyda o'zi 1 kishi turibdi hozir. Hozirgi moment. 2 kishining yukini bitta o'zi ko'tarib ketyapti hozir. Ha, hozirgi momentdan shunaqa. Shularga katta men rahmat, o'zim minnatdorchilikni bildiraman. Katta rahmat aytaman. Ko'p joyda meni yordam berishga nimagaki shunaqa sluchi bo'lib qolganda ishda bo'ladi. Endi ish kamchilik bor, ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Agar kamchilik bor, xuddi shu narsalar bo'ladi. Shunaqa ba'zida nima kelib qoladi, ministr kelib qoladi. Endi sapravojnaya turamizda biz. Ba'zan delegatsiya kelib qoladi. Shunaqa narsalarda men turnir o'tkazaman. Ikkalasi tig'iz kelib qoladi-da. Bir paytda kelib qoladi. Shunda men o'zim naparniklarimdan iltimos qilaman. Bo'ldi, Abror, sen xijolat bo'lma, men seni o'rningga o'zim yoqam. Bu yerdan yoqam, bu yerga ulg'ayman deb shunaqa situatsiyalar bo'lgan. Ko'p buni hammasi nachalikdan so'rovsizdan bilasiz, o'zingiz bo'lmaydi, to'g'ri kelmaydi. Bugun so'radingiz, ertasi kun so'rovsiz, so'rovsizdan o'zingizdan xijolat bo'lib qolasiz. Shunda yarim soat, bir soatga shunaqa tinda turib-tur deb aytamiz. Yelka-yelka bizga xizmat qilayotgan bolalarga, bo'ldi, Abror, sen bemalol trenovkalaringni qil, men ungacha qarab o'zimiz seni o'rningga ham o'zimiz kelib turib beramiz deb. Rahmat demoqchimiz. Aynan bugungi suhbatimizga ham o'sha ish vaqtida vaqt ajratib bergan siz rahbaringiz Bahrom akaga qo'ng'iroq qilganimizda bir og'iz yo'q demadi.
Bahram akayam katta rahmat aytamiz. Rahmat, rahmat Bahram aka. Ishlarda vaqt ajratib berganligi uchun. Bahram aka ko'p yordam bergan bizga. Sportchilarga davlat tomonidan ko'rsatilayotgan bir g'amxo'rlik deymizmi yoki bir e'tibor. Qaysi sportchi bilan suhbatlashgan bo'lsam, chetga chiqayotganda albatta mablag' talab qilinadi. Kambojaga borish oson emasdir. Kamik 1.5 ming dollar yo'l kira ketishi mumkin, to'g'rimi? Yo'l kira, yo'q, buyog'i hisoblasak bir 3000-4000 dollar indamasdan ketadi. Saudiya Arabistoniga yaqinroq borish mumkin. Fransiyaga borish deyapmiz, mana Portugaliyaga borish deyapmiz, to'g'rimi? Shularga 2.5-3000 dollar ketadi. Ketadi, indamasa ketadi. Bu pullar topishchi, 1 yil 2ta 3ta yerga boryapmiz. Bizga departamentga rahmat aytaman, sport komitetimizga. Mana kutishib oldi, Tailandga ketayotganimda o'zlaridan bir 1.5 ming dollarga yaqin pul berishdi Tailandda. Davlat ajratib beradi sport komitetimiz, qolganini departament beradi. Mana hozir Kambojaga borib keldik. Kambojaga aytayotganda 3000-3200 ketgan bo'lsa, shundan departament bizda Bishkekdan departamentdan federatsiyaga pul bo'linadi. Shu federatsiya bo'linganining hisobiga biz borib qatnashib yaxshi natijaga nima qilib keldik. Agar ko'p to'ri boshda tayinlanishimiz kerak. Ko'p borib yutkizib kelaversa ham o'sha departamentga ham malakina qilib oladi. Shuning uchun mehnat qilib ko'p joylarga borib rezultat qilib kelsa plus bo'ladi. Qurqqa chaqib keladiganlarga pul ajratgisi kelmay qoladi, hammayam, to'g'rimi? Hammayam. Ko'rsatkich, natija yaxshi bo'lsa, yana bu yerdan pul chiqaradi. Shunaqa narsa. To'g'ri. Demek biz sizlarga o'sha natijalar yaxshi bo'lishini tilab qolamiz. Yigit kishiga 40 hunar oz deydi. Militsiya, sportdan tashqari qandaydir bir hunar bormi yoki? Sportdan tashqari biz endi militsiyada ishlaymiz, nima, undan tashqari o'zimiz hobbimiz bor. Futbolda hamma nimasi как professionalni futbolga mana kiribman bordik. Ko'p professionallar bilan ham o'ynab yurdik. Mana o'zimizda katta superliga bo'ladi. Shu nimada sport komitetga yaqin o'ynay beryapmiz. Undan tashqari mana Qorasuvda 3-7 futbol o'tkazganda 3-7 da 2-chi mesani oldik. Katta turnirlarda o'ynab yuribmiz. Shu endi boshqa nimamiz aytayapman, ko'p sportga yaqin bo'lgan uchun tennis bo'lsa tennis deb ketamiz. Futbol bo'lsa futbol deb ketamiz. Asosan sport bilan mashg'ulsiz. Bo'sh vaqt sportsiz o'tmaydi. Men sizni avtobiografiyangiz bilan tanishganimda Ergasuvni huquqshunoslik fakultetini bitirgan deb yozilgan ekanda, bugungi kunda yoshlarda bilimga bo'lgan ishtiyoqi qay darajada deb o'ylaysiz? O'zingiz ham yoshsiz, lekin o'zingizdan bir 5-6 yosh, 10 yosh kichik yoshlarda, yoshdagi yoshlar. Hozir rivojlanayotgan yoshlar yaxshi rivojlanishyapti. Ko'p yoshlarda ko'ryapman men ijtimoiy tarmoqlarga ko'p kirib ketgan. Mana TikTok, Instagram, boshqa nimalarga mukassan ketib qolgan telefon bilan. Qachon qarasa telefon. Oldin to'g'ri biz paytda telefon bor edi, nu unchalik emas edi. Hozir ko'p yoshlarda ko'raman telefondan boshini ko'tarmay qolgan. Shu yoshlarga aytaman, ozroq, ko'proq kitob o'qishimiz kerak. Kitob o'qisak, boshqasak o'zimizga ongimiz ham o'sadi. Hozirgi yoshlar ko'p kitob o'qimaydi deb o'ylayman. Qarasanglar, hamma qo'lda telefon, jilaniyasi ham bormi, yo'qmi? Oldingidan qaraganda hozir rivojlanayotgan bolalar ham bor. Haligi hammasi bir xil deb bo'lmaydi-ku. Oldinga qaraganda harakat qilayotgan bolalar bor. Nu ozroq, kamroq. Oldingidan qaraganda hech qachon o'qishda to'xtamasligimiz kerak. Kitob qo'limizda kitob bo'lish shart. Chunki bilim. Balkim telefonda kitob o'qiyotgandir, uni ham bilmaymiz biz, to'g'rimi? Ya'ni endi ko'pchilik bilan kitob o'qiyotgan odam telefonda qarab o'qib ketadi-da. O'zi silayotgan bo'ladi, demak u o'qimayapti, o'zi ko'ryapti. TikTokda o'tiribdi-da. Bizga ajratilgan vaqt afsuski nihoyasiga yetdi. Abrorjon, sizga erkin mikrofon sifatida bir daqiqa imkoniyat bersak, kasbdoshlaringizni, oila a'zolaringizni hammasini tabriklab olish, erkin mikrofon sifatida sizga mikrofon beramiz. Marhamat, kameram sizga muntazir. Aytilmay qolgan gaplar bo'lsa. Hammalarga rahmat, sizlarga ham kattakon rahmat. Bir yildan beri chaqirdinglar, vaqtimiz bo'lmay qoldi. Sizlar ham shuncha bizni siylab, hurmat qilib chaqirdinglar. Sizlarga ham kattakon rahmat. Shuning hisobida men o'zimni ishxonamga, men o'zim rozichiligimni bildiraman. Shuncha mumkinchilik berib, bizni qo'llab-quvvatlab, sportsmenlarni shu bizga
köp mesela mablag so'ramaymiz bo'lsa, shu bizga ozgina qo'llab, quvvatlab, bizga bunday chatgan poddashga berib tursa, biz shu narsa bizni duhimizni ko'taradi. Mana o'zimizning sport komitetiga rahmat aytaman. Doim men qayerga borishimdan nima qat'iy nazar, shu kelin meni yaxshi kutib oladi. Mana o'zimizning Farx hakamga rahmat aytaman. O'zimizning trenerlarimizga Begona Sultonbayev, Yodgor akam, Ergashev shularga men katta rahmat aytaman. Shularni tarbiyaladi. Ota-onamga rahmat aytaman. Ota-onam meni shu sportga qancha oldindan beri, mana shu yoshligimdan beri mana dadam, ayam qancha qanaqa natija bo'lmasin, sportga yutsam, yutkusam oldimda bo'lib, menga qo'llab-quvvatlab, yo'q o'g'lim bo'ladi. Yo'q o'g'lim bir marta o'xshaman, keyingisida o'xshaydi. Mana Toshkentda ham men ozgina vessa gunkana qiynanib qoldim. Shunda может urushmay qo'ysammi? Shunaqa o'ylar keldi. Ertaga misol uchun bugun kech payt, ertasi kuni men taroziga tushishim kerak. 3 kilo deta 10 soat, 12 soat ichida 3 kilo, 3,5 kilo yo'qolish kerak. Shunga jilani ham bo'lmay qoldi. Shunda dadam yana o'g'lim deb tushuntirib, sen nima uchun bording? Sen o'zing shogirdlaringdan borgansan, ishxonang nima deydi? Qanaqa yuzda kelasan, uyiga borib urushmasang, deb shunaqa narsalarni berib, turki berib, shu yerda urushib, shu dadamga katta rahmat aytaman. Onamga rahmat aytaman. O'zi meni qo'llab-quvvatlab turgan aka-ukalarimizga rahmat aytaman. Katta o'zim rozichilik bildiraman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kasb bayramingiz 100 yilligi muborak bo'lsin. Oila qurganmisiz? Oilam bor. Farzand bor? Farzandlarim bor. Necha o'g'il? Necha qiz? Bir qiz, bir o'g'il. Juda yaxshi. Umrini bersin, barakasini bersin. Sizning oilaviy ishlaringizda, ishxonadagi ishlaringizda, sportdagi ishlaringizda biz sizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Salomat bo'ling, omon bo'ling. Biz chaqirganda kelib turing. Va sizning natijalaringizni, yaxshi g'alabalaringizni biz mana baralda xalqqa yayishga biz doim tayyormiz, eshigimiz ochiq. Salomat bo'ling. Bayram muborak bo'lsin. Omon bo'ling. Qadrli oynaya jahon muxlislari, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qildingiz, eslatib o'tamiz. Bugun o'zining sportdagi yutuqlari bilan O'z shahar ichki ishlar boshqarmasi shanini ko'kka ko'tarayotgan, Qirg'iziston bayrog'ini esa xorijiy davlatlarda yuksaklarda xilpirata olgan kickboksing bo'yicha jahon va Yevropa chempioni, militsiyaning serjanti Abrorbek Hakimovning yutuqlari bilan tanishdik. Yanagi munavvar kunda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.